Pandemiya davrida fuqarolarimizning tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashda ko'rsatgan jasoratlari uchun marhum hamkasbimiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan mehr saxovat ko'krak nishoni bilan vafotidan so'ng taqdirlandi. Toshev Abdulaziz ko'rsatgan jasorati hamkasblarimiz uchun o'rnak bo'lib xotiramizda abadiy qoladi. Sizlar, davlatimiz, prezidentimiz, ichki ishlar vazirlik va bosh boshqarma rahbariyati hamda shaxsiy tarkibi hech qachon yakka qoldirmaydi. Pandemiya davrida fuqarolarimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashda ko'rsatgan jasorati uchun marhum hamkasbimiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan mehr saxovat ko'krak nishoni bilan vafotidan so'ng taqdirlandi. Ergashev Abdumurod ko'rsatgan jasorati hamkasblarimiz uchun, ayniqsa yosh xodimlarimiz uchun o'rnak bo'lib abadiy xotiramizda qoladi. Sizlarni davlatimiz, prezidentimiz, ichki ishlar vazirlik va bosh boshqarma rahbariyati hamda shaxsiy tarkibi hech qachon yakka qoldirmaydi.